Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va biz muntazam kuzatib boruvchi akalar. Hurmatli obunachilar, bugungi videosi hamkamizda mana shu VAZ 2106 mashinam sotiladi. Xudo xolasa chiroyli obzorlarni qilishga harakat qilamiz. Videolarimizni yoqsa like'larni bosib, qo'llab-quvvatlab turamiz. Mashina olaman degan akalarimizga podelisa qilib tarqatib turishdan chiqaramiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, biz unda boshlaymiz videoni. Bu mashinamiz 1980-yilda ishlab chiqarilgan VAZ 2106. Rasodlar yo'q, minishga tayyor akalar, xudo xolasa olib minilsa bo'ldi mana. Hamma joylari lekin tayyor. Haqiqiy ishqibozlarga minaman deganlarga tavsiya qilamiz. Balonlar 13 balon, balonlar ideal holatda, yangi mana. Tog'larni qo'yib tayyor qilib qo'yilgan akalar. Mana. Hop. Ular saloniga keladigan bo'lsak, salonlari ham tuning qilib, tablolardan ko'ryapsizlar akalar. Mercedes deflektor, hamma joylari bor. Mashinamiz yurishi xudo xolasa udar. Tablolar bitta yoqib ko'rsatib qo'yamiz. Mana kela. Lekin xudo xolasa ishqibozlarga tavsiya qilaman buni. Oldlari pardalar qilib qo'yilgan, orqalari tonirovka. Mana. Magnitofon kalonkalari bor. Oblisovka hamma joylari xudo xolasa ideal holatda akalar. Mana. Mashinamizning orqa qismiga keladigan bo'lsak, mana. Hamma joyi lekin chiroyli akalar, tayyor, chiroyli qilib minib yuraman degan akalarimizga tavsiya qilamiz. Dokumentlarda muammo yo'q. Aytilgan kuni xudo xolasa o'tkazib beriladi. Pulda ham o'sha notariusga sanab beraverasiz akalar. Hop. Hamma yo'q elektronika. Mashinamiz bagaji mana orqalari 80 tali temir gazlari bor mana. Dokumentlarda muammo yo'q. Pol qismimiz mana. Shumkalari bo'lgan akalar. Mashina lekin chiroyli, ideal holatda. Mana akalar. Hamma joylari chiroyli qilib bezatib qo'yiling. Hop, mashinamiz narxi akalar 2800 kelishamiz. Ozmoz kam bor. Telefon qilsalar xudo xolasa kelishaveradi. Manzil Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Saroyda mana. Mashinamiz polni kerasiga bo'lgan 1980-yilda ishlab chiqarilgan. Mashina o'zimiz nomimizda akalar. Telefon qilaverasizlar, arzonlatib beriladi. Ozmoz kam bor. 88 155 40 40 telefon qilaverasizlar akalar. Narxni kelishtirib arzon qilib beramiz.